halol mehnat bilan topilmagan pul hech qachon yaxshi kuningizga yaramaydi ishlab chiqarish jarayonlari kechar ekan har qanday ko'rinishdagi huquqbuzarlik holati ichki muhit va natijadorlikka salbiy ta'sir etadi shu bois bu borada ogohlikni oshirish birlamchi masala kuni kecha olmaliq kon metallurgiya kombinati qalmoqqir kon boshqarmasi ishchi xodimlari o'rtasida navbatdagi profilaktik tadbir o'tkazildi unda boshqarmaning tovar moddiy boyliklar butunligini saqlash bo'yicha direktor o'rinbosari jamshid hakimov olmaliq qon metallurgiya kombinati qoshidagi ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi katta tergovchisi mayor ixtiyor jo'raqulovlar ishtirok etishdi judayam xunuk ahvolgarchilik bo'ldi pulni to'laganimizdan keyin yana bi yil kutishimiz kerak olib kelishga o'sha masalda turibdi hozir bitta ekskavator <laughs> minus bo'ldimi zararni faqat o'g'rilarga emas hozir agar konstitutsiya qilsa hammaga taqsimlab chiqsa bo'ladi rahbardan tortib hamma yonidagi smenalarq chunki bir biriga yetmagan tadbirda kon boshqarmasida sodir etilgan jinoyat holatining sabablari va uning sodir etilishiga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf etish haqida so'z bordi yig'ilishda keltirilganidek bugungi kunda yurtimizda jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan harakatlarga qaramay qonunbuzarlik firibgarlik o'g'irlik, ogirlik va tovlamachilik holatlari uchrab turibdi ana shunday holatlardan biri qalmoqir kon boshqarmasi yoshlik bir konida sodir etilgan unda bir qator ishchi xodimlar tomonidan ekskavatorning 4 dona drassel ehtiyot qismlari o'g'irlanib sotib yuborilgan hozirda ushbu jinoyat yuzasidan tergov jarayonlari olib borilib gumonlanuvchilar guvoh sifatida so'roq qilinmoqda mas'ullarning keltirishicha mazkur jinoyatga ham oddiy e'tiborsizlik sabab bo'lgan bir necha shaxslar o'g'irlik sodir etilganidan so'ng ham ehtiyot qismlarning yo'qligi haqida rahbarlarga yoki ichki ishlar xodimlariga xabar berishmagan natijada esa qon ishlab chiqarish jarayonida muhim o'rin tutuvchi ekskavator nosoz holga kelgan shuningdek ayrim bo'linmalarda oson pul topish istagida o'z hamkasblari nomiga kredit olib yoki pul evaziga ishga joylash aytib aldayotgan firibgarlar davlat mulkini talon taroj qilib jinoyat